Ya, hazır başka şiir okumak çiğdim. Şu cayge başka şiir kep kaldı. İşte. Asli yürek bitti. Kopmas mende ham. O yürekte kaygı bor, min bitti alam. Nasip etmeymen koyin sizge ham, men siznikimas. Allah nikiman. Umidvar bo'lib kutmang yo'llarim. Mehrsiz qaqragan ko'ngil cho'llarim. Haq uchun uzatilgan mening qo'llarim. Men sizniki emas. Allohnikiman. Siz meni sevmang. Turishim firoq. Jonim shamollarda titragan yaproq. Borar manzilim aniq. Bir uyum tuproq. Men sizniki emas. Allohnikiman. Qo'l siltab keting begonalardek. Ishqimda kuyman parvonalardek, bir savdoyi telbaman devonalardek. Men sizniki emas. Allohnikiman. Siz meni izlamang tunda samoda. Kelganman mehmonga o'zga dunyodan. Chorlasa huzuriga qaytishim mumkin. Men sizniki emas. Allohnikiman. Peshonam sajdada ko'ksim kuyadi. Oh cheksam ohimdan osmon yonadi. Eh, bu dunyo meni qancha sinadi. Men sizniki emas. Allohnikiman. Hayotim to'lqinida chayqalgan kema. Nuragan qasrman, egasiz kulba. Bir dilga asirman, naqadar telba, men sizniki emas. Alloh nikiman. Keldi-da bugun bir so'zni aytkim. Tuproqdan yaraldim, tuproqqa qaytkim. Robbimdek o'ylamas aslida hech kim. Men sizniki emas. Alloh nikiman. Asli yurak bitdi. Ko'pmas menda ham. U yurakda qayg'u bor, ming bitta alam. Nasib qilmayman qo'ying sizga ham. Men sizniki emas. Alloh nikiman. Bir siqim tuproqqa aylanar tanam. O'zim qiynalib ketdim yordam so'rashdan. Charchabiyman. Yordam so'rayveraman. Bolam uchun. Bolam sog'ayib ketish uchun. O'zim bolam tengdoshlariga qo'shilib chopqillab yurishini shunchalar xohlayman. Shunchalar xohlayman. 6 oy bo'ldi mana borganimizga. Kelinglar deb chaqiruv qog'ozi kelgan. Borishga imkonimiz yo'q. Nechinglar to'xtatmanglar. To'xtatsalaring ahvol yanayam og'irlashadi degan. Allohimni bir sinov bu ya menim. Menga bergan bir sinov deb tushunaman. Allohim nimaki sinov bergan bo'lsalar hammasiga chidayman. Bolam uchun, oilam uchun, turmush o'rtog'im uchun hamma sinovga chidayman. Bolam qo'sh ko'zga qarab qiynalib ketdi. Juda qattiq mazasi qochyapti hozirgi kunda. Xudojon bolamni tortibmi deyman. Bardoshim yetmaydi deyman. Soatiga gapiraman shu gapni. Har doim o'qiganimda aytaman.